Uchxonaga Yunusobod 11-kvartal Comfort House novostroykasiga kelganman. Shu yerda 3 xona 4-etaj 74 kvadrat remont mebel texnikalari bilan chiroyli uyimizni chiqqan. Men bu gulni ko'tarib oldik deyapsizlarmi? Uy olganlarga mana shu gulni men o'zim sovg'a qilmoqchiman. Hozir sizlarga bir chekkadan ko'rsataman. Mana podyezdlar katta keng, liftlar ishlab turibdi. Xullas shu yerdan mana bundoq kirib kelasizlar. Kirdinglar, mana bu kiyim kiyimlarni qo'yasizlar. Rasmlar mana chiroyli. Kirganinglarda chap qo'limizda mana sanuzel. Buni chirog'ini yoqib yuboringlar. Mana. Ko'ryapsizlar, mana tayyor. Kirib yuradigan mashinalargacha qo'yib qo'yishibdi. Yo'q, endi oshxona, bu yerda yeyiladi, ichiladi, o'tiriladi. Ayollarning xonasi bu endi. Mana chiroyli. Oynalar mana devorga qaragan. Bemalol kim kiryapti, kim chiqyapti, kim oldiga kelyapti. Ayrimlar shunaqani yoqtiradi, o'tirib. Koridor, endi mana bu yoqqa kiramiz. Mehmonlar kelsa, mana shu yerga olib kirasizlar. Katta televizorlari bor. Gulli ehtiyot qilinglar, gulli. Mana chiroyli divanlarni qo'yib qo'yishgan. Endi shundoq chiqamiz. Bu yoqda ham rasm. Mana to'polonchi bolalarning xonasi mana. Mana chiroyli bitta divan, bitta bundan qo'ygan, balkoni bor. Endi bu balkonni reshotka qilib qo'yasizlar, bo'lmasa pastga tushish ehtimoli katta. Endi mana bu spalni xona mana. Ixcham, ortiqcha narsa yo'q. Bitlarda hozir oxirgi paytda aytaman, ortiqcha narsasiz odamlar yashayapti. Chiroyli uy, yangi uy, 74 kvadrat, 3 xona, metro, megaplaneta, bozor, hamma narsa bor. Lokatsiyasi zo'r uy. Narxini egalari 122 ming so'rashyapti. Kelishtiradigan joyi bo'ladi. Pastda egalari nomeri. Tez aloqaga chiqinglar. Kimga shu yerlardan uy kerak bo'lsa, jo'natib qo'yinglar. Tamom, sog' bo'linglar.